Gul bilan suhbat. Ko'rindi bu kecha gulda munojot. Zabon hol bilan kechdi muloqot. Dedim: "Ey gul, nechun chehrang qizildir?" Dedi: "Ey qul, yuz izhori ko'ngildir." Dedim: "Nedan ajab nozik badansan?" Dedi: "Dil nozik ersa naylasin tan." Dedim: "Jismingda yo'q g'unchangdagi bo'y." Dedi: "Xulqing og'izdan ko'rsatar bo'y." Dedim: "Barging yashil erkan go'zaldir." Dedi: "Orzu umidlardan masaldir." Dedim: "So'lg'in ko'ringaysan xazonda." Dedi: "Bu yerga yotmoqdan nishonda." Dedim: "Hosillaringni ne qilarsan?" Dedi: "Suv ichgan o'rnimga to'karman." Dedim: "Uzmish gulingni qaysidir yosh?" Dedi: "To lab ochildi, ketdi bu bosh." Dedim: "Bormi sening bir bog'boning?" Dedi: "Jisming turarmi, yo'qsa joning?" Dedim: "Bulbul senga oshiq ekan ko'p." Dedi: "Bog'bondir ishq ahliga mahbub." Dedim: "Har yaprog'ing san'at nishoni." Dedi: "Har bir bog'bon dostoni." Dedim: "Nega boqarsan ko'kka doim?" Dedi: "Dil talpinar aytib ilohim." Dedim: "Qancha quyoshdan bahravar tan?" Dedi: "Har qancha unga yuzlanarman." Dedim: "Yoningda bu ajriqqa ne bor?" Dedi: "Tushsa nazarlar aylagay kor." Dedim: "Nega go'zallik ramzi sensan?" Dedi: "Doim tabassum sunnat erkan." Dedim: "Sen qo'lma-qo'l xalq ichra doim." Dedi: "Sen ham tikonsiz bo'l muloyim." Dedim: "El yuzingga maftun bo'larlar." Dedi: "Badbo'y bo'lsam tashlab ketarlar." Dedim: "Essa shabboda tebranarsan." Dedi: "Gar tebranolmassan sinarsan." Dedim: "Ari asal olg'ay gulingdan." Dedi: "Yaxshi yomon bori tilingdan." Dedim: "Husningga oshiqlar sanoqsiz." Dedi: "O'tkinchi husn ishqqa yaroqsiz." Dedim: "Qumg'oq nega gul g'uncha ochmas?" Dedi: "Bebahra suv birlan ko'karmas." Dedim: "Mevang yo'g'u sen serxaridor." Dedi: "Xushchaqchaqlikda yaxshilik bor." Dedim: "Jismingni yulganni netarsan?" Dedi: "Ilgin o'pib atrim separman." Dedim: "Nedir hayoting qildi barbod?" Dedi: "Barvaqt ochilmoq bo'ldi hayhot." Dedim: "Qaydansan-u so'ng qayga qaytmoq?" Dedi: "Tuproqdan-u tuproqqa qaytmoq." Dedim: "Bu o'rtada sha'ningga ne bor?" Dedi: "Gullik vazifam qilmoq izhor." Dedim: "Umring va lekin uncha ermas." Dedi: "Bir gul bo'lishga etmog'i bas." Dedim: "Endi qachon senla ko'rishmoq?" Dedi: "Senla ko'rishmoq o'rni uchmoq." Dedim: "Menga nasihat ayla bir dam." Dedi: "Tuprog'ingni yod et ojiz odam." Dedim: "Menga vasiyat qil qadrdon." Dedi: "Qullik vazifang Hazrat inson." Husaynjon Qori Abdulmajid. E'tiboringiz uchun rahmat.